Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana biz yana bir navbatdagi ishlarimizni, tunuka pollarimizni tayyor holatini video qilmoqdamiz. Albatta, упаковка holatda bo'ladi bu tunuka polimiz. Mana ko'rib turganingizdek, yerdagilar hammasi aksvarlar, 0,4 qalinlik tunukadan bo'lyapti. Buni bir kvadratini sexdan chiqib ketish narxini aytib o'taman. 53 ming so'mdan tayyorlab bermoqdamiz. Mana bu esa shaxmat. Mana bu yerda qoshlarimiz ham bor. Mana bu yerda bolalar ishlayapti, shahidlar. Mana ko'rib turganingizdek, bu ham kobra. Yaganayanlari точный chiqqan, devorlari ham hamma yo'g'i bir xilda bo'lib chiqadi. Hammasi 0,4, xudo xohlasa, bu yerdagi ishlarimiz. Hammasini bir kvadratini 53 ming so'mdan tayyorlab bermoqdamiz. Mana bu gulga to'xtalib o'tamiz. Mana bu gulimizni отдельник tayyorlab bering deydigan ustakalarimizga donasini 5 ming so'mdan chiqarib bermoqdamiz. Agarda hamma yo'g'ini, tunuka-pon, balobatlarni hamma yo'g'ini bersa, menga tayyorlab bering desa, buni ham kvadratga urib beraman. Штучный bermayman, kvadratga beraman. Albatta, ustakalarimizga, xonadon egalariga arzon tushadi. Mana bu yerda hammasi chiqmoqda, mana bolalar. Mikrofon patrullarimizni polasalarini kimdir bosmoqda. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Bizning manzilimiz Asakada, Ulug'bek ko'chada. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Usta Alisher bo'ldi. Rahmat hammaga.